viloyat hududida harakat xavfsizligini ta'minlash, qo'pol qoida buzarliklarga chek qo'yish hamda shu orqali sodir etilishi mumkin bo'lgan noxush holatlarning oldini olish maqsadidagi reyd tadbirlarining navbatdagisi Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Urganch shahrida o'tkazildi. Hurmatli haydovchi, yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib turibdi. Yoningizda tegishli hujjatlarni ham taqdim qilolmaysiz. Shaxsingiz tasdiqlovchi hujjat bormi? Transport vositangizning yon oynalarida qaratilgan oynasi bo'yicha. Lekin chiqmay turibdi bozordan. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz vaqtinchalik jarimadan qo'yib turiladi. Harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanganingiz uchun, ya'ni Xonqa ko'chasida shuncha to'xtatib turibmiz sizni. Sizga nisbatan belgilangan tartibda qoida buzganligingiz yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanmang. Qo'l harakatlari bilan. Yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanayotirsiz. Qo'l harakatlari bilan. Yok yok, telefonda gaplashib ketaradingiz, hurmatli haydovchi. Yo'l harakati qoidalarining 12-chi bandi bo'yicha, ya'ni harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanib kelganingiz uchun qo'l harakatlari bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi elektron tartibda. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Hurmatli haydovchi, harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanib kelib tursiz-ku, mumkin emas-ku. Telefonda gaplashmadim. Qo'l harakati bilan. Yo'q, ishni tutib gapiradim prosta. Gaplashmadim. Yo'q, gaplashib gapiradingiz, kechirasiz. Sizga belgilangan tartibda yo'l harakati qoidalarining 12-chi bandi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanganingiz uchun qo'l harakatlari bilan. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanib tursiz-ku, qo'l harakatlari bilan. Yo'q. Mahsulotda mashinani ko'rib tursiz, shundan qo'ymang tursiz telefonni. Nima uchun esa shu yo'l patrul xizmati xodimlarini ko'rib tursiz, qoida buzarlik sodir qilib tursiz? Yo'q, ko'rganim yo'q, bo'ldi, boshqa takrorlamayman. Ko'rmadingizmi? Yo'q, avtomobilda aylandim. Ko'rganimda yon baxmagan. Siz aylangandan telefonda qo'ymadingiz. Sizga belgilangan tartibda yo'l harakati qoidalarining 12-chi bandi bo'yicha, ya'ni harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanganingiz uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi elektron tartibda. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Soha xodimlarining maqsadi kimgadir moddiy ziyon yetkazish yoki kimnidir haqoratlash emas. Haydovchilarning yo'llarda harakatlanish chog'ida madaniyatli bo'lishlari va yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini ta'minlash hamda shu orqali viloyat hududida sodir etilishi mumkin bo'lgan turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olishdan iboratdir. Reyd tadbirlari davom etadi.